O'tgan haftadagi dasturi orqali ijtimoiy tarmoqlarda katta shov-shuv ko'targan avtopatrul ijodkorlari bu safar Toshkent viloyatiga safar uyushtiradilar. Assalomu alaykum. Toshkent viloyati Toshkent tumani bu safar obyektimiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda ham lavhalar muntazam ravishda ko'rsatuvimizdan o'rin egallagan. Demak, navbatdagi daqiqalarni shunchaki o'tkazib yubormang. Yoshlarda qoling. Hozirgi vaqtda mana Toshkent tumanida olib borayotgan reydlar davomida, ya'ni xizmat olib borish jarayonimizda transport vositasi, ya'ni sirena vositasidan foydalanib chalib o'tib ketdi. O'sha transport vositasini ushlash choralari ko'rilib, hozirda mana ushlandi. Suhbatlashamiz haydovchi bilan. Assalomu alaykum, hurmatli inspektor, nima bo'ldi bu? Bu haydovchi Cobalt rusumli avtomashina harakatlanib ketayotganda seri çalınıp ötken ve kiyinki çarakadaki hadımı red sarkalı etkenimizde uçlap, opkip teşirgenimizde hakikaten bunda serine maslaması varlığı unuttuğunu. Az bunu yeç oldu ile? Yeç oldu ile. Hürmetli haydoç benim, transport vasıtasını serine vasıtasını unuttuğum siz. Ne mi sebepte bunu arasına kıyasın? Ne mi deyiz? Hozirgi vaqtda mana Cobalt transport vositasining haydovchisi umuman gaplashishni xohlamadi. Ushbu moslamalar yechib olinadi va haydovchiga nisbatan to'plangan hujjatlar ma'muriy huquqbuzarlikni, ya'ni bartaraf qilish, ularga chora ko'rish maqsadida sud organlariga jo'natiladi. Hurmatli haydovchilar, shuni ta'kidlab o'tishimiz kerak, ushbu vositalar hozirgi kunda xalqimiz tomonidan ko'p e'tirozlar sabab bo'layotgan, ya'ni umuman mana mahallalarda profilaktik suhbatlar o'tkazilish jarayonida ko'pgina ya'ni ota-onalar, ko'p yosh katta insonlar mana shunaqa vositalarni ko'p ishlatilayotganligi to'g'risida e'tirozlar bildiriladi. O'shaning uchun birgina qoida buzarlikning orqasidan ketilayotgan jarimani emas, balki boshqa insonlarning tinchligini buzayotganligingizni ham o'ylab ko'rsanglar maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu kabi qoidabuzarlikni sodir etish uchun jazo muqarrarligi baribir ta'minlanadi. Biz hozir G'isht ko'prikdan uch qahramon yo'l patrul xizmati maskaniga ketaverishda turibmiz. Bu yerda Toshkent tumani ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari hamkorlik qilib, biz bilan reyd uyushtirishyapti. Navbatdagi daqiqalar davomida ushbu yo'lga bevosita rahbar shaxs bilan intervyu alohida o'rin egallagan. Demak, keyingi daqiqalarni shunchaki o'tkazib yubormang. Haydovchilarimizdan ham iltimos qilamiz. Favqulodda vaziyatlar mashinasini ko'rdimi, sirenasini yoqib qo'yotdi, migalka yoritish asboblarini yo'l berib yuborishligini iltimos qilamiz. Shuni targ'ib qilamiz haydovchilarimizga, haydovchilarimizdan iltimos qilamiz. Shu maqsadda yong'in xavfsizligi bo'limiga keldik. O'zlari bilan ham mana suhbatlar o'tkazib, tushunchalar berdik. Ko'rib turganingizdek, men maxsus transport vositasining ichida o'tiribman. U ko'k va qizil rangdagi mayoqcha bilan ta'minlangan. Agar mana shu mayoqchalar yo'lda yoqiladigan bo'lsa, ular maxsus vazifani bajaruvchi transport vositalari hisoblanishadi va boshqa haydovchilar ularga yo'l berishlari kerak. Lekin ko'pincha tan olishimiz kerak, ayrim haydovchilarimiz Favqulodda vaziyatlar vazirligiga tegishli va tez yordam avtomashinalariga yo'l berishni xohlashmaydi. Nega? Haydovchilarni o'zlariga ham tushuntirishlar berib o'tildi. Chorrahalarimizdan o'tayotganda ehtiyot bo'lib o'tishlarini, sababi har xil haydovchilarimiz bor. Yashil chiroq meni yo'lim deb qaramasdan chiqib ketaveradigan maxsus avtomobillarga ahamiyat bermaydigan haydovchilarimiz ham bor. Tez yordam, favqulodda vaziyat va boshqa transport vositalarini ko'rganda iloji boricha yo'lni chetrog'iga o'ngga o'tib, ularni o'tkazib yuborishini iltimos qilib qolamiz. Hozirgi ikkinchi manzilimiz Toshkent tumani tez tibbiy yordam bo'limiga bo'ldi. Bundan sabab kelib targ'ibot ishlarini olib borishimiz, ko'chadagi haydovchilarimiz ushbu maxsus transport vositasini ko'rganda yo'l berishlarini iltimos qilib qolamiz. Sababi
hozirgi haydovchilarimiz maxsus transportasi, ya'ni tez yordam transportasiga yo'l bermaydi. Uni ichida o'zini yaqinlari, qarindosh urug'i, farzandi, jigarlari bo'lishi mumkin. Shu sababli haydovchilardan iltimos qilib qolamiz, ushbu transportasini ko'rganda yo'lni o'ng tomon chetiga o'tkazib, o'tkazib yuborishlarini iltimos qilib qolamiz. Bahodir aka, hozir Respublika tez tibbiy yordam markazining Toshkent viloyat filiali Toshkent tuman stantsiyasidan biz 26 maktabga qarab yo'l olyapmiz. Shu yo'l yurish masofasi davomida Toshkent tumanida amalga oshirilayotgan yo'l harakati xavfsizligi sohasiga taalluqli bo'lgan o'zgarishlar, qanday yangiliklar kiritildi, shular haqida gapirib o'tsangiz. Mana hozirda tumanimizda yo'llar kengayib, haydovchilarimizga ancha qulayliklar yaratib berildi. Toshkent tumanidagi yo'llarni tekislangani va yangi yo'llar barpo etilgani ko'zga yaqqol tashlanyapti. Eson-omon yetib olishlari uchun Tirband chorrahalarga har kuni yo'l patrul inspektori qo'yamiz. Biriktirilgan. Hamda katta yo'lli yuzli maktablarga, chorrahalarga xodim qo'yamiz. Sababi o'quvchilarimiz xavfsiz ertalab maktabga yetib borishim uchun va darsga kirib olgungacha, qo'ng'iroq chalingungacha xodimlarimiz xizmat olib boradi. Hamda abet qismen tugaganda yana kelib o'sha yerda biriktirilgan chorrahada xizmatini olib borib, hamda kechki oxirgi dars tugagandan so'ng bolalarni chiqarib yuborib, harakat xavfsizligini ta'minlab turishadi inspektorlar tomonidan. Toshkent tumanida o'tkazilayotgan navbatdagi reydlar davomida mana Damas rusumli transport vositasi to'xtatildi. Ushbu haydovchimiz qoidabuzarligi. Ushbu haydovchini harakatlanib kelayotgan vaqtlari to'xtatilganda hech qanday hujjatlarsiz boshqarib kelayotganligi aniqlandi va tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yoshingiz nechida? 18. 18da haydovchilik guvohnoma olganmisiz? Endi. Endi? O'qidingizmi, o'qimadingizmi? Hafta shkolani qog'ozlari bor. Mashina kimniki? Ishxonaniki. Ishxonaniki qanaqa ishxona? Ha, suv tashiyman. Suv tashiysiz? Yo'q, ishxona o'zidan o'z berib qo'yganmi haydovchilik guvohnomasi? Narroqda akam bor, mana shuni. Akangiz ishxonada ishlaydi, suv tashdi, siz tashib yuribsiz-a? Akam mandalar. Qarang-da, siz haydovchilik guvohnomasiz, transport vositasini boshqarasiz. Sal qonunchiligimizni topshirdim. Mana yaqinda to'g'risini aytaman, Parkent tumanida shunaqa yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Sizga o'xshagan mana o'qigan qo'lida lekin prava olmagan bitta yosh bolani umriga zomin bo'ldi-da. O'sha narsalar sizda ham kuzatilishi mumkinligini bilmaysizmi? Bilaman, ha. Bir marta ogohlantirish chiroyli xolob. Yordam bo'ldi. Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'mur javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasi 2-qismi ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Sizni mana shu transport vositasini bergan ishxonani ham bergan insonni ham kerak bizni ma'muriy javobgarlikka tortamiz. Qo'lingizni qo'ying. Barmog'ingizni qo'ying. Ko'rib turganingizdek, hozirgi kunda aynan ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan turib 18 yoshdagi fuqaro tegishli bo'lgan korxona rahbariga ham tegishli tartibda choralar ko'riladi. Bunday holatlarda ota-onalardan befarq bo'lmasligini so'rab qolgan bo'lardik, sababi bu kabi holatlarda ko'pgina haydovchilarimiz boshqa insonlarning, boshqa piyodalarning, boshqa haydovchilarning, boshqa harakat ishtirokchilarining umriga zomin bo'lishmoqda. Qodir aka, mana favqulodda vaziyatlar boshqarmasi bo'limiga yaqin joyda biz bir holatga guvoh bo'ldik, to'y kortejiga. To'y kortejiga. Holatlarga ham qanday choralar ko'rilmoqda? Bunday holatlarga mana ko'chada yuramiz, ko'chada xizmat olib boramiz. Bu holatlarni hozir kunda yosh tajribasiz haydovchilar amalga oshiryapti. Sababi ko'chadan arendaga olib o'sha narsani birov mana shu yarim soatlik kuyov navkarmi shunga qo'yib mashinasiga taqib shu sirenani chalib yodiga xalqqa bir asabiga tegayotgan joylari ham bor. Thank you.
degan ushbu holatlarga keskin chora ko'rilyapti hammasiga. Sababi qonunda belgilangan mumkin emas. Maxs transport vositasi hisoblanmaydi bu transport vositalari. Demak, o'zini ko'rsatish maqsadida amalga oshirilayotgan bu xatti-harakatlar boshqalarning, qolaversa tinch aholining, tinchini buzyapti, shovqin solib. Shunga bularga keskin choralar ko'rib, hozirgi yo'lda ushlaganimiz Cobalt avtomashinasini ham ma'muriy bayonnoma yozib, vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirib qo'yishdi. Sirenasi bartaraf etildi. Sirenasi yozilgan, tuzilgan ma'muriy bayonnoma bilan birga sud organiga topshiriladi. Dalolatnoma asosida. Demak, haydovchi unga nisbatan qandaydir bir albatta mablag' ham to'laydi. Albatta, bunga sud jarima qo'llab beradi. Sud jarimasi qo'llanilgandan keyin transport vositasini jarima maydonidan olib chiqib ketadi. Bungacha materiali bartaraf bo'lmagungacha sud tomonidan transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonida saqlab turiladi. Bilasizmi, bu mutlaqo keraksiz xatti-harakat hisoblanadi, chunki ham moddiy, ham ma'naviy, ham ruhiy tomondan odamga zarar keltiruvchi xatti-harakatlarni mutlaqo amalga oshirmagan ma'qul deb o'ylaymiz. Tartibga solingan chorrahadagi svetoforni taqiqlovchi ishorasida harakatlandilar. O'shanga hozir to'xtatdik, bularga hozir hujjatlarni tekshirib elektron tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiryapmiz. Haydovchi ham inkor qilmayaptilar. O'sha ozgina e'tiborsizlik qilib to'xta olmaganlarni. To'g'ingiz bosmaydi. O'tib ketib qoldingiz-a, qizil chiroqda. O'tib ketib qoldim deyapti, ulgurmasdan. Nima? 60-65 edi, chiylab to'xtamaydim. Hurmatli haydovchi, qizil chiroqda harakatlanish boshqa harakat ishtirokchilar uchun xavfli. Masalan, boshqa, ya'ni chorrahadan chiqib ketgan mashinalar bo'lishi mumkin-ku. Ularni ham ularda ham masalan inson harakatlanadi-da, agar siz borib ursangiz nafaqat o'zingizni, o'zgalarni ham hayotiga jabr ko'rishingiz mumkin-da. Bu narsa boshqa takrorlanmasin hurmat. Tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. 15 kun muddat ichida 50 foiz chegirmani bilan jarimani to'lab qo'yishlari mumkin bo'ladi. Haydovchilarni haydovchilik guvohnomasisiz, ogohlantirish taloni, transport vositasini qayd etuvchi guvohnomasi va boshqa kerakli hujjatlarsiz ko'chaga chiqishi. Bu borada ham yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ularni oldini olish uchun qanday chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda? Bu borada mana hozir mahallabay tizimi ishlash bo'yicha yo'lga qo'yilgan, har bir xodimga mahalla biriktirilgan. Shu sababdan o'zimga ham biriktirilgan mahallaga borganda mahallani beshligi bilan birga ota-onalarni yig'ib, mahalla fuqarolar yig'inida ko'p qoida buzgan haydovchilarni o'zini hamda ota-onasi bilan birga chaqirtirib, mahallani oldida hozir buni shunaqa profilaktik ishlarni yo'lga qo'yganmiz. Mahalla beshligi hamda mahalla oqsoqollari, faollari bilan birgalikda. Chunki sababi kelgusida bunaqa ko'p qoida buzgan, 5 va bundan ortiq qoida buzgan haydovchilarni olib chiqib muhokama qilib, mahallada tumanimizni saytida beramiz internetdagi shunaqa bundan keyingi shunaqa qo'pol qoida buzadigandagi haydovchilik guvohnomasi va boshqa hujjatlar transport vositasini boshqarmasligi yuzasidan targ'ibot tashviqot ishlarini olib boryapmiz muntazam ravishda. Avtopatrul orqali bir necha marotaba voyaga yetmagan shaxslar tomonidan yo'llarda turli rusumdagi avtoulovlarni boshqarish holatlari yo'l harakati inspektorlari tomonidan aniqlangani, ularning ota-onalariga nisbatan ma'muriy choralar ko'rilayotgani haqida xabar berib bormoqdamiz. Biroq voyaga yetmaganlar ishtirokida sodir etilayotgan avtohalokatlar ham yoxud rul boshqaruviga umuman uquvi va qonuniy haqqi bo'lmagan bolalar og'ir oqibatli halokatlarga uchrashi mumkinligi haqidagi ogohlantirishlar ham afsuski ayrim ota-onalarni hushyor tortishga majbur qilmayapti. Buxoro viloyati Romitan tumanida yana bir bola boshqaruvda bo'lgan avtomashina inspektorlar tomonidan to'xtatib qolindi. Romitan tumanining 12-chi umumta'lim maktabi o'quvchisi boshqaruvda bo'lgan Gentra rusumli avtomashina to'xtatilib, rul boshqaruvda bo'lgan voyaga yetmagan shaxs bilan suhbat olib borilganda, aniqlanishicha, darsdan so'ng tayyorlov kursiga borish bahonasida otasiga tegishli bo'lgan Gentra rusumli avtomashinani yigitcha ota-onasining ruxsatisiz uydan boshqarib chiqqan. Men 10-oktyabr kuni uydagi avtomashinani dadam so'rovlar uydan olib chiqdim. Kursga borish maqsadida bu ishimdan afsusdaman. Qaytib takrorlanmaydi. Shu o'rinda savol tug'iladi.
voyaga yetmagan bola avtomashinani boshqarishni bugun yoki kecha ko'chadan o'rganmagandir. Tabiiyki, bunga uning ota-onasi sharoit yaratib berishgan va ehtimol bolasiga rul boshqaruvini ham ongli ravishda o'zlari topshirishgan. Biroq, voyaga yetmagan shaxsning avtomashina boshqarishi nafaqat o'zi va boshqalarning hayoti uchun xavfli, balki qonun buzilish holati hamdir. O'g'lim avtomashinani uydan bizdan so'roqsiz haydab chiqqan, qovnasi bo'lmasa ham kursga borish maqsadida shu mashinani haydab borgan. Farzandimizga ozgina be'tiborlik qilib qo'yganmiz, bu ish qaytarilmaydi. Boshqa ota-onalarga mana maslahatim, farzandlarga ehtiyot bo'lishni so'rayman. Inspektor zudlik bilan bolaning ota-onasi bilan profilaktik suhbat o'tkazib, bunday holatning takrorlanmasligi va uning ayanchli oqibatlari haqida tushuntirishlar berdi. Shuningdek, holat voyaga yetmagan haydovchi tahsil olayotgan 12-chi umumta'lim maktabida ham keng muhokama qilindi. Biroq har qancha muhokama qilinmasin, qancha ogohlantirilmasin, toki bolasiga avtomashina kalitini tutqazayotgan ota-onalarning o'zlari xavfni yurakdan his etishmas ekan, bari quruq gapga aylanib boraveradi. Jon qadar aziz farzandingizning hayoti va sog'ligi siz uchun chindan ham qadrli bo'lsa, ularga avtomashina rulini topshirishga shoshilmang, aziz ota-onalar. Yo'yo qarab chiqdim. Sizni o'zingizni hayotingizni asrashingiz kerak. Qolaversa o'zgalarning hayotiga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Buning uchun siz taqlid chiroqda harakatlanmasligingiz kerak. Yo'l harakat qoidalariga amal qilib bekor yetilmaydi. Yo'l qoidasi umr qoidasidir. Shuning uchun sizga hozir yo'l harakat qoidalarini 31-chi bandiga asosan elektron tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. 15 gün içinde 50 puan çigirmesi bilen bilgilenen cerimanı tolap koyuşuz mümkün buladı. Toshkent tumani boshqa viloyatlar va albatta qo'shni Qozog'iston respublikasi bilan Toshkentni bog'lovchi asosiy ko'prik vazifasini bajaradi. Albatta. Bu yerda albatta harakat intensivligi, tig'iz chorrahalar ko'p albatta. Buni oldini olish uchun harakat vositalarini, tig'izliklarni oldini olish uchun qanday chora tadbirlar amalga oshiriladi? Mana hozirda to'g'ri o'rinli savol berdingiz. Bizani Qozog'iston respublikasi bilan bog'laydigan M39 yo'limizda 11 kilometrlik yo'limizda g'ish ko'prik chegara boshqona chegara posti ochiq. Unda turli millat vakillari, fuqarolari transport vositasida harakatlanib kirib chiqishadi. Shuni biz oldini olish maqsadida M39 yo'liga ikkita tezlikni cheklovchi, ya'ni yo'l transport vositasi YTH o'choqlari deydi, o'sha yerga kamera qo'yilgan, tezlikni pasaytiruvchi nazorat vositasi, u kameramiz ishlab turibdi. Hamda o'zimizning tumanga berilgan patrul transport vositasi, ya'ni 464 lochin ko'zdiklari, o'shani ham har kuni M39 yo'liga, TOR-R4, TOR-R3 yo'liga olib chiqib, tezlikni o'lchovchi moslama o'rnatilgan. Yo'l transport vositasi ko'p bo'yotgan joylarga olib chiqamiz. İlk kunni kechqurungi 18:00 dan 24:00 gacha bo'lgan holatda tungi vaqtda olib chiqib, o'sha qaysi yo'nalishda tahlilini qilib, yo'l transport hodisasini qaysi hududda ko'p sodir bo'lyapti. Kunduzgi vaqtdagida o'sha belgilangan joyiga yuboramiz M39, TOR-R3, TOR-R4 yo'llarimizni. Hamda kechqurungi 18:00 dan 24:00 gacha bo'lgan oralig'idagi vaqtda o'sha yo'l transport hodisasi ko'p sodir bo'layotgan joyiga yuborib, o'sha yerda tezlikni cheklovchi hamda noto'g'ri parkovka qiluvchi qoida buzarliklarni aniqlash maqsadida. Mana shunday suhbatlarni ko'rib, eshitib, guvohi bo'lib o'ylanib qolaman. Yo'l patrul xizmat xodimlariga rahbar shaxslar o'zi uxlasharmikan? Umuman olganda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash o'zi oson ish emas. Ko'chada haydovchi harakatlanadimi, piyodami, yo'lovchimi va ularni nazorat qiluvchi shaxslar yo'l patrul xizmat xodimlarimi, ularning barchasining xatti-harakatini birlashtirib turuvchi mana shunday rahbarlarning faoliyati albatta muhim ahamiyatga ega. Intervyuning davomini kuzating, sizga foydali jihatlar tilaymiz. Ichki aylanma yo'lda
o'tda ko'pincha yuradi. Hujjati yo'q. Mas holdagi o'sha yo'ldan yuradi. Sabab nazorat o'rnatilmagan deb o'ylangan yo'ldan ko'proq haydovchilar yuradi. Vaholanki u yerda ham yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan doimiy ravishda nazorat o'rnatilgan. Albatta, doimiy ravishda nazorat qilib shu qo'pol qoida buzarligi, ya'ni mas holda transport vositasini boshqarmasligi uchun o'sha aylanma yo'lidan kirib boradigan, ikkita yo'lga bog'laydigan joyga xodim qo'yamiz. Sababi bir mas holda boshqarib birovni hayot xavf ostiga qo'yib ziyon yetkazmaslik maqsadida shuna profilaktik ishlarni kunduzi kechasi amalga oshiramiz. Bog'dor aka, lekin haqiqatdan ham fikringizni men to'laqonli qo'llab-quvvatlayman. O'zimni guvohligimda o'sha nafaqat aylanma yo'llar, balki atrofdagi tomoshabinlar ikkinchi darajali kichkina ko'chalarni ham, mahallalar aro kesishmalarini ham, kichkina ko'chalarda ham yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan doimiy ravishda nazorat o'rnatilganligini men o'zim guvohi bo'lib, kechqurunlari haqiqatdan ham bu narsani kuzataman, chunki yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan kichik ko'chalarga ham u yerda biror bir janjal, to'polon, bir boshqa bir noqulayliklar yuzaga kelmayaptimi, tizliklar yoki bo'lmasam yo'l patrul xizmati xodimlariga taalluqli bo'ladigan noqulayliklar sodir bo'lmayotganligini oldindan bilish maqsadida nazoratni yo'l patrul xizmati xodimlari o'rnatishgan va albatta bunga vaqt bo'lgandan keyin spirtli ichimlik iste'mol qilgan haydovchilar transport vositalarini o'zlarini xatti-harakatlarga ortiqcha baho berib boshqarishlari mumkin. Bu haqda ham sizga savol bermoqchi edik. O'zingiz aytib qoldingiz. Yo'l transport hodisalariga sabab bo'luvchi asosiy belgilardan biri bu spirtli ichimlik iste'mol qilish hamda tezlikka rioya qilmaslik. To'g'ri. Tezlikka rioya qilmaslik. Hozir kunda ko'p haydovchilarimiz yosh bo'la turib shu transvosis, ya'ni rulga o'tirgandan keyin birinchi o'rinda o'zini ota-onasi, uydagi ota-onasi tarbiyasida, tarbiya berishda, uydan chiqib ketayotgan vaqtda, chunki farzandiga yetish kerak. O'g'lim ishga ketsa, o'qishga ketsa, eson-omon borib kel, to'g'ri uyga keldim. Hozir yoshlarimiz bir kafega boradi, choyxonaga, barga boradi. Yo'l transport hodisasi sodir qiladigan holda birinchi o'rinda tezlik, ikkinchi o'rinda mas holda. Bahodir aka, nafaqat spirtli ichimlik iste'mol qilishga moyil, balki turli tabletkalarni iste'mol qilish, giyohvand moddalarni ta'sirida albatta yo'l transport hodisalari sodir bo'lish ehtimoli ortib bormoq. Albatta, to'g'ri ta'kidlavoz. Hozir kunda mana turli tuman dorilar chiqib ketyapti. Mas qiluvchi tabletkalar, bo'shashtiruvchi. Buna holatlar ham bo'ladi. Chunki haydovchilar shu doridan iste'mol qilib olib, mendan spirtli qildim deb ichimlik kelmaydi. Lekin bunaqa holda transport vositasini boshqargan haydovchiga ham qonun oldi belgilangan jazo bor. Sababi mast holda boshqarish degan joyi bor. Mast holda boshqarish degan yo'l harakati qoidalarining 4-bobida piyodalar amal qilishi lozim bo'lgan qoidalar aniq belgilab qo'yilgan. Lekin afsuski yo'llarda belgilangan qoidalarni chetlab o'tayotgan piyodalar ko'plab kuzatilyapti. Buning oqibatida esa ayanchli yakun topadigan yo'l transport hodisalari ham sodir etilmoqda. Shu sababli respublikamiz bo'ylab hududlarda diqqat piyoda profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Yo'llarda asosan piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalarining 17, 18 hamda 19-bandlarda belgilangan talablar
ya'ni belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tish, svetofor ishoralariga rioya etmaslik, yo'lni kesib o'tishda telefondan foydalanish yoki quloqchinlar orqali musiqa tinglab o'tish kabi holatlar uchramoqda. Diqqat, piyoda tadbiri doirasida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan belgilangan tartibda qoidani buzgan piyodalarga nisbatan chora ko'rilishi ham ta'minlanmoqda. Telefondan foydalanish mumkin emasligini bilmasmidingiz? Yo'q, endi eshitdim. Necha yoshsiz? 19. Maktabda o'qigansiz, necha yil o'qigansiz? 11 yil. 11 yil davomida maktabda bironta o'qituvchi yoki uyda ota-onangiz aytmaganmi? Xatni o'qib sinovdan o'tayotganda, shuningdek o'tish joylaridan o'tayotganda telefondan foydalanish mumkin emas deb o'rgatishmaganmi? Yo'q, qarang, bu yerda hozir ularga qizil bo'lganda menga yashil to'r o'tkazib mana. Siz yashil chiroqda o'tayapsiz to'g'ri, lekin o'tish joylaridan o'tayotganda telefondan foydalanish taqiqlangan. Tushuntir oldimi? Hozir belgilangan tartibni buzganligingiz uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Keyin o'g'lim. Jarimasi mavjud. Jarima to'lanadi. Yo'l harakati qoidalarining 18-bandini buzib, qizil chiroqda harakatlanib kelyapsiz. Ikkinchi qoida buzarligingiz 19-bandni buzyapsiz-da, quloqchinlar orqali qo'lingizda telefoningiz bilan foydalanib kelyapsiz. To'g'rimi? Lekin taqiqlangan bu. Hozir qoidani buzganligingiz bo'yicha o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Tushuntir oldimi? Qizil chiroq bo'lsa nima? Unda hali turibdi-ku, 30% hali yonib turibdi. Mashina to'xtab turibdi-ku. Men bu yoqqa qarab o'tdim. Svetoforlar transportlar uchun alohida, piyodalar uchun alohida tashkil etilgan bu joyda. Siz piyodalar svetofori bo'lmagan taqdirda transport svetoforiga rioya qilasiz. Lekin siz uchun piyodalar svetofori bormi? Qoidalarga ko'ra siz piyodalar svetoforiga rioya qilishingiz kerak. Hozir shunda mana qiyo'l tursam o'tishga haqqim yo'q. Sizni mana qizil chiroq yonib turdim piyodalar uchun. Men aniq kesib o'tishga qaradim-da. Kesib o'tishingiz kerak emas siz. Tushuntir oldimi? Yoshingiz nechida? Yoshim 23 da. 23 da? Ism Oybek. Familiyam Rahmonov. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati holat olib boraman. Hozir aka. Hop. Muhrimdagi qoidalarda qanday tartibda belgilangan piyodalar uchun xabaringiz bormi? Qoidalar tartibda o'tish kerak-da, svetoforga qarab. Qanday tartiblar ekan? Svetoforga qarash kerak. Belgilangan joydan o'tish kerak. O'tish joydan o'tayotganda telefondan foydalanmaslik kerak. Bo'l, hop. Qanday qoidani buzdingiz demak? Shu telefonning masalasida. Telefondan foydalandingiz, to'g'rimi? Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Bundan keyin qoidalarga rioya qilasiz. Assalomu alaykum. Bir daqiqa qarab o'ring, aka, sizdan iltimos sizdan. Shuna xavfsiz joyga o'tib olaylikda. Aka, mana bir marta hozir transport vositasi urib ketishiga ozgina qoldi, to'g'rimi? Orqaga qo'shib qoldingiz. Dars bo'lmadi-da, yana qizil chiroqda davom etib kelyapsizlar. Uzr, uzr. To'g'rimi? Xavfli vaziyat yuzaga keldi, lekin shunda ham dars bo'lmasdan yana qizilda o'tib kelyapsizlar. Ha, uzr, uzr. Qoidalarda belgilangan tartib bor. Hozir to'xtang. O'rnatilgan tartibda chora ko'rib beriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasi tartibida. Ya'ni yo'l harakati qoidalarining 18-bandida belgilangan talabni buzganligingiz uchun, svetoforning qizil chiroqda harakatlanib o'tganligingiz uchun. Barcha piyodalardan yo'llarda o'z majburiyatlarini bajargan holda ular uchun belgilangan oddiy talablarga, masalan, svetofor ishoralariga rioya etib, belgilangan joydan telefon yoki boshqa elektron vositalarga chalg'imasdan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda muntazam tarzda targ'ibot tadbirlari olib borilsa-da, afsuski, menga bo'laveradi qabilida ish tutayotgan piyodalar hamon ko'pchilikni tashkil etmoqda. Shu kabi qoida buzarlarga o'rnida chora ko'rish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan avtomobil qatnov yo'llarida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Qaytarilmadim, birinchi marta o'tishim, bunaqa ogohlantirilmagan buni ilgari. Kechirasizlar, bu safardagi takrorlanmaydi. Shoshilib o'tib ketib qopman, hozir ish bilan ketayotgandim. Bilmayapman, uzr, anaydan o'zim ketib olay, iltimos. Qaysi yo'ldan harakatlanish kerak edi? Chekka yo'l, piyodalar yo'lida. Namangan shahrining Uychi ko'chasi, Chorsu dehqon bozori hududida o'tkazilgan reydlar natijasida aniqlangan barcha qoida buzarliklar uchun inspektorlar tomonidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasini buzib, ya'ni yo'lning belgilanmagan qatnov qismidan kesib o'tyapsiz.
sizga o'rnalgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Marhlon ko'chasida olib borilayotgan reyd tadbirlari davomida yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan voyaga yetmagan piyodalar to'xtatildi va ular tahsil oladigan maktabda maktab ma'muriyati bolalarning ota-onasi bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, bolalarning qoidabuzarligi uchun ularning ota-onalariga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. İslom Karimov ko'chasida o'tkazilgan reydlar natijasida ham piyodalar bilan bog'liq ko'plab qoidabuzarliklar aniqlandi. Har ikki tarafda 50 metr masofada piyodalar o'tish yo'li bo'lsa-da, o'zi va farzandi hayotini xavf ostiga qo'yib, belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan ushbu ayolning harakatini qanday baholash mumkin? Shoshib turdimda 11:30 ga yetkazib borishim kerak edi o'g'limni. Xo'p, siz hozir onajonga aytmadingizmi masalan? Onajon o'sha yerda pishiqot turibdi. Yuring o'sha yerdan o'tamiz deb aytmadingizmi? Aytmoqchi edim, shoshilyapmiz dedilar-da. Boshqa tanilmaydi. O'zim studentman. Maktab o'quvchisidan tortib o'rta va keksa yoshli fuqarolar ham befarq holda yo'lning istagan joydan kesib o'tayotgan bir vaqtda tasvirdagi onaxon ikki nabiralarini qo'llaridan ushlagan holda belgilangan tartib asosida harakatlanayotganlari quvonarli. Har kuni ertalab o'zim albatta olib kelaman. Pishiqot bor joyda svetoforga qaragan holda o'shanga qarab yo'l qoidalariga rioya qilaman. Chunki endi yashash kerak. Xo'p, shopirlarga ham masalan, har qanday mashinaning shopirlariga ham biz haligi muammo tug'dirmasligimiz kerak-da. Qizil yonganda to'xtaymiz. Faqatgina qayerdan yo'lni kesib o'tish kerak? Piyodalar yo'lida. Piyodalar bilan bog'liq salbiy hodisalarni oldini olishga qaratilgan reyd va targ'ibot tadbirlari viloyatning barcha hududlarida davom ettirilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad aniq: yo'llarda inson o'limini, piyoda ayniqsa voyaga yetmaganlarning jabrlanishini oldini olishdir. Piyodalar tomonidan namunali harakat ta'minlanmagunga qadar reydlar uzluksiz olib boriladi. Barcha harakat ishtirokchilarini hushyorlik va ogohlikka chaqiramiz. Qish mavsumini yaqinib turibmiz, kuz mavsumini o'rtasidan o'tib oldik. Bu borada ham texnik jihatdagi transport vositalarini albatta ko'rikdan o'tkazish, buni ko'chada biror bir shina sedirilgan yoki bo'lmasam transport vositasiga biror bir o'zgartirish kiritilgan belgilarni yo'l patrul xizmati xodimlari siz tomonidan aniqlanish holatlari ko'plab kuzatiladi. To'g'ri. Shunga ham to'xtalib o'tsangiz. Mana hozir kunda mana qish mavsumini to'g'ri aytasiz. Xudoga oldimizda qish mavsumi. Xudo xohlasa qish mavsumini eson-omon o'tkazib olish, tinchlik, xotirjamlikda o'tkazib olishimiz uchun korxona tashkilotligi mana bor bugundan ertalabki yig'ilishda rahbariyat tomonidan ko'rsatma bo'ldi. Mana bugundan boshladik korxona tashkilot, ya'ni yo'lovchi tashuvchi transport vositalariga birinchi o'rinda avtobus ertalabki yo'nalishga chiqishdan oldin uni texnik holati, uni gaz baloni aplisovkasi deydi, shuni surovga borligi muddati, ya'ni tozalanganligi, uni har o'z muddatida olib borib yechtirib tozalanganligi bo'yicha bugundan boshlab mana tilxatlarini olishni boshladik. Tilxatlarni olib muddat beryapmiz, shu kuniga borib sani transport vositasini ko'ramiz, qishki tayyorgarligini. Ham buni orasida bugun yo'l tashkilot bo'limida ham yig'ilish o'tkazdik. Yo'l tashkilot bo'limida qishki zaxira, ya'ni qum tuz zaxirasini ko'rib chiqish maqsadida ko'zimiz bilan ko'rdik. Yetarli yo'llarimizda qor yog'ganda muzlamalar hosil bo'lmasligi uchun texnikalarini hamda tuz zaxiralarini ko'rib o'tirib rahbarlari bilan gaplashib oldik. Haydovchilarimizga iltimos qilamiz, hozirgi kunda o'zlari boshqarayotgan transport vositasini birinchi o'rinda shinasini ko'rib olishlari kerak. Ertaga befarq haydovchilarimiz ham bor. Qor bir kunda eriydi, ketadi, yog'adi. Protektor tishlari yedirilmagan bo'lishi shart. Albatta. Tegi mana qor yog'ib yo'llarimiz muznama bo'lib, buni yo'llarga tuz sepib ochgan taqdirimizda ham bar yo'l qo'li bo'ladi, sirg'anchiq bo'ladi yo'llar. Ayniqsa o'sha kechki
peşinden kelgan kechki salqin yo'lni qorayib turgan bo'lsa ham muzlama dar balon u ishon bo'lmaydi shinaga. Tavsiya beramiz ularga shu shunaqa holatlarda transport vositalarini boshqarmay ko'cha yo'lovchi tashuvchi transport vositalarida eson-omon harakatlanishlari va ishlariga, o'qishlariga borib kelishlarini tavsiya beramiz. Hurmatli haydovchi, qizilda o'tib ketyapsiz. Qizilda emas. Nimada o'tdingiz? Salgaysiga o'tdim. Bo'lsa o'tgan emas. Svetoforga yaqinlashyapsiz, yashil chiroq o'chib yonyapti, sariq o'tayotgan vaqtida, sariq o'tgandan keyin siz chorrahada keskin tormoz bermaslik, xavfli holatni yaratmaslik uchun o'tib ketishingiz mumkin. Bera olmasdim, faqatda bera olmasdim, tezligim sal ko'proq. Mana. Aka bu 70, misol uchun 70 ga olmam men. Turib ishonish olmam, bittasi kutib turibdi. Nega xavfsizlik kamari taqmayapsiz? Ben hafızlık yamarı bu için indi otkenim yok ki. Siz onu et otkeninizi et olmayı. Yapıyorum ha. Anakayı yoldurayım hafızlık yamarı ya. Ben yıkamam sizce. Prosto. Ben hafızlık yamarı yanakı vereyim. Yuhur çiket atıyorum. İhtiyat bu ne? Bolalar ishtirokidagi, voyaga yetmagan go'daklar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining soni kundan kunga ortib borishi kattalarning yoshlarga nisbatan e'tiborsizligidan va albatta bolalarning biroz bilimsizligi, bu boradagi tajribasizligidan kelib chiqish ehtimoli bor. Albatta, tezkor haydovchilar bor, tezlikni oshiradigan haydovchilar yo'q emas ko'chada, lekin bu vaqtda piyodalar ham o'zlari me'yorga amal qilgan holatda yurishsa, bunday baxtsiz hodisalarning soni hamin qadar kamayarmidi? To'g'ri o'rinli savol berdingiz. Hozirgi kunda bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarimiz ko'payib borayotganligi sababli maktablarda yo'l harakat qoidasi darsini ko'paytirish. Birinchi soatda yo'l harakati qoidasi darsi bo'lardi. To'g'ri. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan bu yo'q bo'lib qoldi. Tushunmadik shu narsaga. Hozirgi kunda mana har bitta xodimga maktab ham bo'lib berilgan, biriktirilgan. O'sha maktablarga borib, xodimlarimiz muntazam ravishda kirib, ertalab dars o'tishadi yo'l harakat qoidasi bo'yicha. Bizani xodimlar o'tgani bilan bolani o'zida agar o'zida singmasa, uni o'zida singish uchun birinchi o'rinda ertalab uydan chiqayotganda ota-onasidir. Ota-onasi uydan kuzatib oladi bolani. Uydan olib kelib qo'yadi. Ayniqsa bu yo'l transport hodisalarimiz sodir bo'layotgani maktab vaqtida emas, uyga borgan vaqtda bola ota-onasi tomonidan bee'tibor bo'lib qotdi yo'llarga velosiped minib chiqib ketishi, o'rtoqlari bilan quvlamachi o'ynashi, bee'tiborligi oqibatda mana yo'lga qaramaydi, bir-birini quvib qoladi. Ujur oralı masofa 3-4 metr qolganda haydovchi to'xtatib qolish imkoniyatiga ega bo'lmay qoladi. Shu maqsadda birinchi o'rinda ota-onalarga iltimos qilamiz, hamda maktab mutasaddi rahbarlariga iltimos qilamiz. Ertalab maktabga borganda to mana 6 soat dars bo'ladi, 5 soat, 7 soat dars bo'lganda o'sha 1 soatini bo'lsa ham bolalarga yo'l harakat qoidasini o'rgatish bo'yicha bir maktab o'quvchisi, tajribali maktab o'quvchisi ajratsa maqsadga muvofiq deymiz. O'zbek haydovchi yo'l harakat qoidasini 31-chi marta buzdi. Taqlovchi chiroqda bilan harakatlanib ketdi, tinchmi? Nega bunaqa bo'ldi? Yashil turibdi-ku. Yashil ikki yoqqa yashil olmaydi-ku. Qizil chiroq yonib turibdi, o'tib ketyapsiz. Shunga to'xtatyapmiz. Sizni tanimaymiz, to'g'rimi? Shaxsan sizga hech qanaqa tushunmadingiz, ha? Yo'q. Qoida buzdingiz, to'xtatyapmiz. Stoplaringiz yonadimi yo'qmi? Hozir yonmadi, to'xtab bosatgan. Bosganingiz yonmadi. Yo'q. Shuning to'xtamadingizmi? To'rni ishlamaydimi? Yo'q, to'rni siz yo'qmaydi. Bitta bosib ko'ring chun. Mana, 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 keling. Endi qo'yaver. Ha, qarang, ko'rdingizmi, bitta doim yo'q yonmayapti. Ha, endi bilish mumkin. Yuk mashinasi bu juda ham bir malakali
haydovchi boshqariladigan transport vositasi sirasiga kiradi-da. Yo'q. Mayli, men aytayotganim ham qizil chiroq, orqa chiroqlaringiz yonmayapti. Umuman nima desa bo'ladi, nur qaytaruvchi hech narsa yo'q transport vositasi. Qorong'ida harakatlanayotgan vaqtingiz, kimdir kelib orqangizga urinishingiz mumkin-ku. Barmoqingizni qo'yib turing, sariq joyga. Mayli, biz kechagina bordik, kechagina anaqa o'ldik. Kamchiliklaringiz bartaraf qolasiz. Boshqa qizil chiroqga o'tmang. Oq yo'l yaxshi boring. 15 günde 50% chegirmangiz bo'ladi, o'rtoq aka. Nima yozdingiz? Taqlo chiroqni belgilab qo'ydim, elektron bayonnoma. Oq yo'l yaxshi boring. Toshkent viloyatining Toshkent tumaniga qilgan safarimiz barakali bo'ldi. Unda siz lavhalar ketma-ketligini tomosha qildingiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha to'ppa-to'g'ri topdingiz. Salomat bo'ling.